endi oila bugun xotirjamlik maskani emas sababi oiladagi tasarrufotlarimiz muomalalarimiz munosabatlarimiz xato hata. xato munosabatdamiz xato muomaladamiz har doim targ'ib qilamiz o'sha şey, nikohlanadigan kuyov nikohlanadigan kelinlar kelsa oila mavzusida biron bitta kitob o'qiganmisiz desak yai uchraydigan gapni ko'p baxtiyor oilani o'qiyapmiz deb qo'yadi qancha o'qidingiz desa endi oldim endi boshladim deydi en to'y qachon ertaga qachon o'qimoqchisiz yo boshladik olib deydi sallohasini mavzusidan boshqa narsa o'qimagan baxtiyor oilani oldik deydi mashaalloh eng yaxshi kitobni olibsiz qani o'qiganiz desa endi boshladik o'qiymiz deydi vaholanki to'y belgilanganiga ikki oy bo'lgan ikki oyda to'y belgilangan kuni ikki soatlik osh uchun to'yxona qidirganmiz sharorat bo'lgan zimmamizga qop qop gunoh yuklaydigan nikoh bazmi uchun harakatni to'rt besh oy oldin bir necha yil oldin boshlab yuborganmiz gunohni zimmamizga yuklatish uchun rosa harakat qilamiz mehnat qilamiz sotib olamiz